Ha, hop, hozir. Mana Po'lat doda. Joningiz sog' bo'lsin, rahmat. Hammasini ichida romi bor ekan. Mana. Hamma yashiklarning ichida romi bor ekan. Mana. Bitta ham bor ekan. Hammasi tozalash kerak. Shunaqa rom detallar bor. Hammasi. Mana bunga отдельный rahmat. Ручной медогонка ekan. Mana. Joni sog' bo'lsin. Rahmat. Hamma rom detallarni отработка qilamiz. Sim tortilgan ekan mana. Mana. Hamma yashiklar bor. Joni sog' bo'lsin. Hatto mana bunaqa asalari sotib olganda paket yashiklar ham bor ekan. Как раз kerak edi. Juda ham xursand bo'ldim. Po'lat doda, kattakon rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Joningiz sog' bo'lsin. Hozirgi kunda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mana bu yerda yana bitta bor. 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 ta. 14 ta, 15 ta. 15 ta yashik. Rahmat. O'zimda 3 ta yashik bor edi. 13 ta yashik sovg'a qilibdilar. Jonlari sog' bo'lsin. Hamma narsasi bor. 90% ishim xudo xohlasa bitdi. Xudo xohlasa bularni отработка qilib, ichiga asalarilarni qo'ysam bo'ldi. Mana. Gap yo'q. Po'lat doda, kattakon rahmat.